Assalomu alaykum hurmatli ko'rmanlar. Uyg'ur axborot markazining xabarlar programmasiga xush kelibsizlar. Men Muhammad Azat. Bugun juma. Tövəndəki xabarlarımızın təfsilatı bo'lsin. Xitoy Markaz xabar to'rining 12 ayning 14 kundagi xabarda bildirilishicha, Xitoy hukumatining tasdiqlashi bilan Xotan shahri Lopnayisiga joylashgan 400 ming kilovatlik yuqori besimli quyosh energiyasi tok tarqitish stansiyasi ishga kirishtirilib, rasmiy tok bilan ta'minlashni boshlagan. Lopnayisidagi bu 400 ming kilovatlik yuqori besimli quyosh energiyasi tok ishlab chiqarish turiga Xitoy hukumati davlat energiya mablag' solish shirkati bevosita mablag' solgan. Bu qurilish turi 2022 yili 9 oyda qurilish boshlagan bo'lib, qurilish ko'lami taxminan 11500 mol kelgan. 2,5 megawattlik sig'imdagi 40 energiya saqlash sanduqi va 5 megawatt sig'imdagi 80 energiya saqlash sanduqi ishlatilgan. Bu saqlash sanduqi shu tur ichidagi eng chong saqlash bo'shliqi hisoblanadi. Xitoy hukumati Sharq Turkistonning Xotan rayonining afzal quyosh boyligidan unumli foydalanib, bu rayonda jami 24 quyosh energiyasi elektr stansiyasi bitkazib ishga kirishtirgan bo'lib, tok saqlash umumiy sig'imi 2 million 790 ming kilovattdan oshar ekan. Xitoy energiya mablag' solish shirkatining Lopnayisidagi 400 ming kilovatlik yuqori besimli elektr energiyasi turining tijorat muddati 25 yil bo'lib, taxminan 15 milliard kilovatt soatdan ortiq tok ishlab chiqarib, 13 million ton karbon qo'yib berilishining oldini oldi ekan. Xitoy kundalik eski xabar to'liq 12 ayning 14 kundagi xabarda deyilishicha, atalmish Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonlik yezigilik ishlar ministrligining 2023 yillik dokladida ko'rsatilishicha, bu yil Sharqiy Turkistonning yillik ochlik ishlab chiqarish umumiy miqdori tunji qatim 40 milliard kilogramm, ya'ni 40 million tonnadan oshib, yillik ochlik mahsulot ishlab chiqarish jihatda oldin qatorda turgan. Yana Xitoy tajovuzchilari vatanimizning mahsulot ishlab chiqarish miqdori Xitoy davlatining yemeklik bexatarligiga qo'shgan tuhfasini alohida qilib o'tgan. Bu yil Sharq Turkistonning yozliq ochlik ishlab chiqarish miqdori tarixdagi eng yuqori rekordni yaratgan bo'lib, ishlab chiqarish umumiy ko'lami 18 million moddan oshib, oldingi yilga qaraganda 800 ming ko'paygan. Bu Xitoy o'lkalarining yozliq ochlik ko'lamining 67%ni egallagan. Mahsulot miqdori jihatda Xitoy o'lkalarini besib tushib, birinchi qatorda turgan. Xabarlarimizni ko'rganlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.